Tushda sichqon ko'rishning xosiyatlari. Tush ta'birlari haqidagi manbalarda tushda sichqon ko'rish asosan ayol kishiga ishora bo'lishi keltirilgan. Shunga ko'ra inson tushida sichqon ko'rishi bu tashqi ko'rinishdan pokdomon, lekin aslida o'zi axloqsiz bo'lgan ayolni bildiradi. İnsan tushida sichqon tutib olganini yoki biroq unga berganini ko'rsa, bu axloqsiz va buzuq ayolga uylanishga dalil bo'ladi. Kishi tushida uyida ko'pgina sichqonlar to'planganini ko'rishi bu o'ngida uyiga bir guruh ayollar kelishiga ishora bo'ladi. Agarda inson tushida burni va og'ziga sichqon kirib ketganini ko'rsa, bu oilasida nobakor qiz tug'ilishini bildiradi. Tushida inson sichqonni o'z qo'lida o'lib qolganini ko'rishi bu musibat yetishini anglatadi. Kishi tushida sichqonni oyog'i bilan ezib o'ldirayotganini ko'rsa, bu hayotida yomon xotinidan qutulishga ishora bo'ladi. Shuningdek, inson tushida sichqon yeganini ko'rishi bu buzuq ayolning molidan yeyishini bildiradi. Kanalimizga obuna bo'ling va roliklarimizni muntazam kuzatib boring.